Barakalla, joningizga tegdimi? Tarakan, pashsha, chivin, chumolilardan qutulamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, сохранить qilib, layk bosib qo'ying. Buning uchun bizga 1 qoshiq kofe, 1 qoshiq уксус, yarim qoshiq soda kerak bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib olasiz, ko'pik bo'ladi. Ishib bitta quyuq massa hosil bo'ladi. O'zingizga qulay idishda shunaqa oshxonani burchaklariga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Tarakanlar ham hammasi yo'qoladi. Assalomu alaykum, gruppadagilar, tuzukmisizlar, salomatchiliginglar yaxshimi? Nima bu mazanglar yo'q, jim o'tiribsizlar. Nima bo'lyapti o'zi? Oqibatlar harqa oqib ketganmi? Nima bo'la? O, gruppa, ahli guruh. Odamlar, ey odamlar, eshitmadimi demanglar. Menga hamisha bahor, meni g'amim yemanglar. Kimdir yurar xoru-zor, kimni sevgan yori bor. Menga esa farqi yo'q, menga hamisha bahor. Yuramanda baxtiyor, men o'zim o'zimga yor. Kerak emas bosh og'riq.